Assalomu alaykum, Zafar Texnik kanalining obunachilari. Xudo xolosa, bugun sizlar bilan bizani manzilimiz haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. И nedan kirib kelishlarni hammasini tushuntirib o'tamiz. Xudo xolosa, videomizni kuzatib borsangiz umiddamiz. Don't be held back again. You need to resist your own limits. This fire is burning. You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars. Been waiting for this moment, so let it begin. You're unbreakable. Feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're unbreakable. You're invincible. Be unbreakable again. Unbreakable. Unbreakable. Hurmatli obunachilar, hozir ko'rganlaringiz bu tarafdan keldik. Bu tarafda litsey, to'g'ri shundan kirasizlar shu ko'chaga. Bu tarafga o'tib ketadigan bo'lsa, metan заправка ga orientir qilib qo'ysam, metan заправка ga 7000 turib, to'g'ri svetofordan kirasizlar. Xudo xolosa, bu tarafda adresdan ko'rsatib o'tamiz sizlar uchun. I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors. Hurmatli obunachilar, to'g'ri kelaverasizlar. O'sha yo'l bir o'zi bir yo'lni o'zi olib chiqasizlar. To'g'ri центральный hokimiyat ko'chasidan chiqasizlar. Older, but we stayed the same. Swear that we never lost. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringiz уже yana bir svetofor chiqadi. Bu svetofordan emas, keyingi svetofordan o'ngga qayrilamiz. Hozir uni ham video davomida ko'rib borasizlar. Xudo xolosa, qo'limizdan kelgancha videolarimizni yaxshi-yaxshi ko'rsatib boramiz. The world. Hokimiyatning ro'parasidan keldik, do'stlar. Hokimiyatning ro'parasidan o'ngga qayrilamiz. O'ngga qayrilasizlar. Chapga qayrilmaysizlar, o'ngga qayrilasizlar. Of our memories. Oh, O'ngga qayrilsanglar, уже o'sha yo'l полный olib chiqadi sizlarni. Taqiqlangan. Yo'l turganlaringiz уже hokimiyat tarafda aylanganingizdan keyin u svetofor chiqadi albatta. Svetoforda o'tasizlar, xudo xolosa, уже ozroq yurganlaringizdan keyin Zafar Texno magazin chiqadi. Time is eating me alive, me alive. Ya bizani manzilimiz, ikkala manzilimiz joylashgan. Hozir bozor yonidan kelishdan bir qator tushuntirib o'tamiz. Bozor yonidan kelish qanday bo'ladi? Uni ham bir qator tushuntirib o'tamiz sizlar uchun. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek kommunizm поворот damiz. Kommunizm поворот i kommunizm поворот dan to'g'ri bozor tarafga qarab hozir yurish etamiz. Bizani manzilimiz haqida tushuncha beramiz. Bu Vishki tarafdan kelsangizlar, bu yerda kommunizm поворот bor. Shundan ham o'tamiz hozir. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganingizdek kommunizm поворот da aylandi. Kommunizm поворот da aylangandan keyin o'zi o'ng qo'llaringizda Sharq market bor. Sharq marketdan ham o'tamiz. To'g'ri bu yoqqa qarab bozor tarafga qarab yurish etamiz. Уже bozor tarafga qarab yurishayotganimizdan keyin уже bozorning oldida svetofor chiqadi. Eating me alive, me alive. Chapga kirasizlar. Ideal magazinni qaptalonidan chapa buriladi. Chapa burilgandan keyin to'g'ri shu yo'l olib chiqadi. Hozir uni ham batafsil tushuntirib o'tamiz video davomida. Уже svetofordan masjid turibdi. Shu yerdan to'g'ri kiriladi yana. Ya'ni shu bir yo'l hozir Zafar Texno magazinini olib boradigan yo'l. Ko'rganlaringizdek bu tarafda tex bor. To'g'ri kelaverasizlar. O'zi yana bir svetofor chiqadi, svetofordan to'g'ri o'tasizlar. Keyingi svetofordan xudo xolosa o'ngga qayrilamiz. O'zi kelaverishlaringizda yana o'zi svetofor bor. Svetofordan O'ngga qayrilamiz. O'ngga burilasizlar. Где-то bir 500 metr, 600 metr yurgandan keyin ko'prik chiqadi. O'zi ko'pirdan o'ngga qarab qayrilamiz. Ko'pirdan o'tgandan keyin o'zi поворот yaqin kelasiz. Shundan burilamiz. O'zi ozroq yurganlaringizdan keyin Zafar Devqon magazinini ko'rasizlar, do'stlar. Bu yerda ham ikkita здания bor, avtotuning. Do'stlar, bu tarafga qayrilamiz. Qayrilgandan keyin bir остановка bor mo'ljal. Остановка do'koni 7 ming durib, chap qo'limizda yana Zafar Texnik kanal obunachilari uchun magazin ko'rinib turibdi.